1 kilometrga borguncha 10 litr yukni vaznini beradi. Kechqurun ham tinchlik yo'q deb bu uyda. Yo o'lasan yo qolasan desa shart qo'ylsa kim turib beradi? Mana men turib. Qani endi onada halovat. Qani huzur. Shunchalik aqlliligimizdan, lekin o'shancha daho bo'lsa ham bolamizni, "Ey qarasang-chi" deymiz. Nima bu dotlayapti deymiz. Voy! Deb mana unda qilib qo'l uchida jannat so'rayapmiz-u. Jannat qayerdaligini aytyaptilar. Sen jannat seni onangni oyog'i ostida. Har bir joyni o'zini gapiradigan gapi bor, har bir gapni o'zini gapiradigan joyi bor deydilar. O'zi asosan nikoh to'ylarida er va xotin o'rtasidagi haq-huquqlar, odoblar, ularni er sifatida, xotin sifatida qiladigan vazifalari, nikohni sharofati, fazilati yoki taloq nima, taloqni oqibati nimalarga olib keladi? Shular to'g'risida suhbat qilinishlik kerak edi. Endi bizdan iltimos qildilar, shuni so'rabdilar. Yana ichlarida bir armon bo'lib qolmasin. Shu so'rovdim, shu masalani gapirmay ketdilar degan narsa bo'lmasligi uchun avvalambor to'y egalarini iltimoslarini bajaramiz. Biz majburmiz, biz mehmonmiz. Mana Hasanboy domlan boshliq, mana qojdalarim, qorakalarim o'tiribdilar. Agar bular izin bersalar, bular ruxsat qilsalar, bular duo qilsalar, inshaalloh shu dasturxonni haqqini bir ado etib qo'yamiz degan niyat yo'q emas. Chunki asosan davramizga qarasak, hozirda ayni ota-onani xizmatini qilaman deb turgan yoshlar ekan. Shuning uchun mana shu mavzu aynan o'rniga tushsa kerak, deyapmiz. Chunki hozir musulmon oilalarda ham xorlanayotgan otalar kammas, xorlanayotgan bee'tibor qolgan onalar kammas. Farzandlar ja o'zini bosar tusarini bilmay qolib, o'sha payg'ambar alayhisolamning bashoratlari bu qiyomatning alomati deganlar, endi bu za xohlaymizmi, biz xohlamaymizmi, bu narsa bo'ladi. Talidal amatu robbataho. Qiyomat qachon bo'ladi? Jabroil alayhisolam so'rayaptilar. Rasulullohdan Hazrati Umarni hadislari deb keladi, Mishkotul Masobihni birinchi hadisi. Qiyomatni qachon bo'lishligini savol berguvchini o'zi javob berguvchidan ko'ra yaxshiroq biladi dedilar. Odobni qarang. Rasulullohni Jabroil alayhisolamga hurmatlarini qarang. Qiyomatni alomatlardan gapirib bering deganlarda onalar o'zlariga xo'jayin tug'ib olishadi deganlar. Ona bo'lsa, homilador bo'lsa, 9 oy ko'tarsa, azobda yashasa, jonni garovga qo'yib hayot mamot o'rtasida bolani tuqsa, bola bir parchaydi antga tashab qo'ysa bir kunga yetmasdi. Erta bilan tug'ilsa peshinga yetmasdi, peshinga tug'ilsa shomga yetmasdi. Pashsha talab bir balo bo'lib qolardi. A uni katta qilsa, yemissa, kechalari tursa, ko'krak tussa, uni kiydirsa, yuvindirsa, cho'miltirsa, yemay yedirsa-da o'ziga xo'jayin tug'ib olsa. Buna ma'nosi nima degani desa, haqiqatda ham onalar o'sha bolani 9 oy ko'tarar ekan. Birodarlar, 9 oy ko'taradi. Dunyoda bu yukni ko'taradigan, buncha muddatda ko'taradigan odam yo'q. Bo'lmaydi, bunaqa jonivor yo'q. Xo u tuya bo'lsin, xo xachir bo'lsin, xo eshak bo'lsin, hatto temirdan yasalgan mashinamizga ham, traktorimizga ham yukorsak 9 oy ko'tarib yurmaydi uni. 9 oy olib yurmaymiz. Odami, ayoli zaifa o'zi. Zaiflik ustiga zaiflikni ko'tarib homilador bo'ldida uni 9 oy ko'taryapti. Mana shu 1 litr suv. Shuni 1 kilometr nariroqqa ko'tarib boradigan bo'lsangiz, necha marta bu qo'ldan qo'lga olasiz? Necha marta olasiz? Yo bir qo'lda ko'tarib ketaverasizmi? Ko'tarmaysiz. Shu 1 litr suv 1 kilometrga borguncha 10 litr yukni, vaznini beradi.
Radarlar 9 ay ko'targan. Har qanday yük bor birodarlar. Mana bozorga boramiz. Bozordan stenkaga mashinagacha mashinaga qo'yamiz, uyga boramiz, uydan ichkariga chop kiramiz. Yoki birov bering ko'tarib yoray, hoja aka, aka ko'tarish yoray mumkin. Uni mumkin. Har qanday yük bordir. Kunduzi ko'tarib loqal kechqurun qo'yadigan yük bordi, kuni bilan ko'tarib ona bechorachi. Kunduzi ko'tardim, kechqurun mana bu yerda turib tura qolsin deb u bolani olib qo'ya olmasa. Loqal ota, baraka topkur xotin kunduzi ko'tarding, kechqurun men ko'taray demasa. Tushunyapsizmi nima haqida gap ketayotganini? Hammamiz mana shu jarayonni bosib o'tganmiz. O'sha bosqichda bizlar har holda onamizga rahmat keltirmaganmiz. Ularga bir rohat keltirmaganmiz. Azob ustiga azob berganmiz. Hammamiz shu ishni qilganmiz. Buni payg'ambar ham qilgan, buni avliyo ham qilgan, buni olim ham qilgan, bu azobni qori ham bergan, shaharni sotib olaman degan boyvochcha ham shaharni boshqarayotgan podshoh ham bu azobni onasiga bergan. Bundan hech qanaqa boshqa yo'l yo'q. Shu jarayondan o'tib kelganmiz. Homila kundan kunga katta bo'ladi. Kundan kunga ayolning holi og'irlashadi. Kundan kunga onaning vazni og'irlashadi. Loqal kechqurun oyog'ini uzatib mazza qilib yota olmaydi. Bu yerda og'riq. Bitta ilarda ham bo'lgan bo'lsa kerak, bitta odam tasavvur qilinglar, ayolinglar homilador, 7 yarim oy, 8 oy tug'ilishiga 1 oy, 1 yarim oy qolganda kunduzi to'g'ri erkak kishi charchagan, yoqqa borgan, bu yoqqa borgan, do'konda o'tirgan, savdo qilgan, dalada ishlaganda kechqurun mazza qilib uxlayapsiz. Soat 3'te. Dadası, ha nima deysan? Mazam bo'lmayapti desa, deganmi shuni demaganmi ayollar deganmi uylanganlar? Degan. Buni bir necha bor marta degan. 9 oy ichida bir marta aytib qo'ymagan. Bir necha bor aytgan. İnsof bilan etinglarchi kimga yoqqan shu xotinni gap. Uf. Kechqurun ham tinchlik yo'qda bu uyda. Yo turib oq. Voy, o'zingni ehtiyot qil. Bitta yo ikkita deyish mumkin. Qolgan aksariyat hammasi xotinni bu gapi yoqmagan. Bizlar ham bir paytlar onamizni bag'irlarida yotganimizda o'sha 9 oylik, 8 oylik, 7 oyligimizda onamizni vujudlari og'riganda dadamizga onamiz hey dadasi mazam bo'lmayapti deganda dadamizga yoqmagan. Bechora hozir uyg'otsam bir ozgina jonimga og'ro kirarmikan shu bolamni otasi-ku shu ozgina bir menga yordam berarmikan deb bechora uyg'otsa-yu tinchlik yo'q ekanda desangiz nima ahvolga tushadi? U dardini kimga aytsin qani? Bor kimga aytsin? Borib dadangizga aytsinmi? Qaynataga qaynata mana dodajon kimga aytsin? Kimga aytgan? Jonni tikib qo'yadi mana u yergada. Yo o'lim, yo hayot. Kim uchun? Siz bilan men uchun tikkan onamiz. Siz bilan men uchun jonni tikib qo'ygan birodarlar. Bunaqa tavakkalga bizar qo'limizdan kelmaydi, bu ish qo'limizdan kelmaydi. Erkakda qo'lidan kelmaydi bu tavakkal. Jonni tikib, yo o'lasan, yo qolasan desa shart qo'yilsa, kim turib beradi? Mana men turib. Ona turadi. Jaloliddin Rumiy rahmatullohi alayhi aytadilarki, agarda onalarni to'lg'oq dardi tutmaganda edi, birorta odam bolasi bu dunyoga chiqishga yo'l topa olmagan bo'lar edi deganlar. Gapni qarang, mantiqni qarang.
Hammamiz mana shu to'lg'oq dardini onamizni boshiga yuklab, yelkalariga yuklab qancha azob berib, kerak bo'lsa o'limiga rozi bo'lgan. Bag'ridan yulib bizarni chiqargan. Qo'lingizga tikan kirganmi bir hayotda? Bir zirabcha kirganmi? Kichkinagina zirabcha tikan kirganmi? O'sha qancha azob bergan? Bir hafta, 10 kunda pişib yetiladi. O'shani chiqarish qancha azob bergan? A zirabcha bilan 3 kilo, 3,5 kilo bolani o'rtasidan farqini ko'ring, uni chiqishini, tanadan chiqishligini bir tasavvur qilib ko'ring. Yer bilan arsh barobarida farq bo'lsa kerak. Bolani tug'ib oldi. Qani endi onada halovat. Qani huzur. Na uxlab huzur qilmasa. Na ovqatlanib huzur qilmasa. Na dam olib huzur qilmasa. Kuni bilan yig'laydi, qornini to'yg'izish kerak. Birodarlar, dunyoda tarjimonlar ko'p. Tilli tarjima, Xitoy tili, ingliz tili, nemis tili, fransuz tili, arab tili bor, to'liyotdi til. Birodarlar, dunyodagi bor tilmochlarni, o'sha tarjimonlarni olib keling, go'dak bolani yig'layotganini tushuntirib beradigan birorta tarjimon bo'lsa top keling dunyoda. Bu hozir mana bu yeri og'riyotgan ekan, mana bu yeri sal bezovta qilinayotgan degan tarjimon bo'lsa top keling dunyoda bo'lsa. Unaqa tarjimon yo'q, u tarjimon faqat ona. Bolasini nima uchun yig'layotganini, qayeri og'riyotganini biladi ona. Biz dada bo'lib bilmaymiz. Tovuq miya deymiz kerak bo'lsa xotinimizda shunchalik aqlliligimizdan. Lekin o'shancha daho bo'lsa ham bolamizni qarasang-chi deymiz. Nima bu dotlayapti deymiz. Chakkagini o'chir deymiz. Shu keladi xolos qo'limizdan. Lekin uni nima uchun yig'layotganini, qayeri og'rib yurayotganini faqat ona biladi. Kechqurun uxlab qolgan kuni bilan tirikchilik, ro'zg'or, yumushlar, bolaga qaragan, uni qilgan, kir yuvgan, molga qaragan, molni soqqan, erni kinini, ovqatini qilgan, o'tis birgan, betis birgan, kechqurun o'sha yosh bolasi bor onani tankani dovushi udg'atmasligi mumkin. Ko'chadan katta bir haligi kramni taraqa tur qilib o'tib ketsa u uyg'atmasligi mumkin. Yoki yangi yil kechasidagi haligi fosiqlarni paqillatadigan paqildog'i uyg'atmasligi mumkin. Lekin bu onani yonida yotgan bolani sal qimirlashi, ozgina ingrashi uyg'otadi. Buni ona uyg'onadi. Birodarlar, hammamiz ham bir paytlar murg'akkina bir haftalik, bir kunlik, bir oylik, ikki oylik, besh oylik onamizni bag'irlarida yotganmiz, mazza qilib yotganmiz. Onamiz ko'kraklarini og'zimizga solib emizayotganda nimalar o'tganini kim tushuntirib bera oladi qani? Mani emizayotganda onam men haqimda shu bolam iloho salomat katta bo'lsin, dard ko'rmasin. Bunga beradigan dardingni Parvardigor menga ber, men tayyorman bolamni dardiga. Shu bolamni rohatini ko'ray, to'ylarini ko'ray, nikohlarini ko'ray. Birortangiz shuni his qilganmisiz? His qilmagansiz. Bola yemaklaydi. Bola turib yurishni boshlaydi. Onani ko'rganmisiz? Bolasini anutga ataylab olib borib qo'yadi, qani keldimi, keldimi, keldimi? Bolasini o'ziga kelib yurishini. Yiqilsa, u bola tanasi yiqilishi mumkin. Bola yiqilganda ona yuragi bilan yiqiladi. Yoshi kattaroqlar ko'rgan, buni endi eshitishim deyolmaydi. Ayollaringizni o'sha kechqurun yarim kechada
bolangizni beshikka belab qo'yib, kechqurun yig'laganda ko'kragini bolaga solib, beshikni dastasiga boshini qo'yib uxlab qolgan ayolni ko'rganmiz? Kim bunaqa uyquga rozi? Erkak hayotda rozi bo'lmaydi. Bu uyquni faqat ayol, kim uchun? Bola uchun. Kechqurun bilan shu. Eng haligi nozik joyi. Onani og'zidan, onani ko'kragidan oppoq sutlarni ichdik. Mehr bulog'idan ichdik. Ochlik ko'rmadik, chanqoqlik ko'rmadik. Mana shu sutni ichdik. 2 soatdan keyin, 2 yarim soatdan keyin oppoq sutni nima ahvolga aylantirdik? Hozirgi pampers bor. Bu yerdan keladi, bu yerdan tashavoradi. Pampers yo'q edi-yu. 25 yil nariyog'ida, 30 yil nariyog'ida pampers yo'q edi-yu. Birortangiz onangizni yoki keliningizni o'sha bolasini tagini, axlatini tozalayotganda burnini jiyirganini ko'rganmisiz? Bir hazar qilib, voy deb mana unda qilib qo'l uchida ko'rganmisiz? Ko'rmagansiz. Buni kim ko'taradi bu? Ona ko'taradi. Dadasi qo'lim xamir edi. Bolamizni tagini tozalab yuboring desa, erkak tozalamagan. Tozalamaydi ham. Tuqqaningdan keyin qaradi, endi sening ham ishingni men qilaymi deydi. Shu bolangni ham tozalash menga qoldimi? Deydi buni erkak etadi. Birodarlar, uni to o'zimiz hojatga boradigan bo'lgunimizcha, to shu narsani farqiga borgunimizcha, necha marta non yeydigan qo'llarni shunga urganlar, qani eting, sanagan bormi? Bormi birorta? Sanamagan. Emizgan ona ham, bolasini tagini tozalagan ona ham, tozalangan bola ham sanamagan. Buni sanab qilmaydi, qila olmaydi, bunga imkoniyat yo'q. Yo shu yoshdamiz, top etib osmondan tushdikmi? Pokiza bo'lib tushdikmi? Yoki 10 kunligimizda shu ishni qildik. Onamiz endi bizni tagimizni to'xtang, onajon qo'lingizni urmang dedikmi? Hech kim bu ishni qilmagan. Ayta olmagan. Dinimizni ta'limoti seni mana shu xizmatingni qilgan, seni oq yuvib, oq tarab, seni odam qilgan odamlar orasiga qo'shgan. Otanga, onanga yaxshilik qilgin deyapti Xudoy taolo. Vaqti kelgan kimdandir yordam olganmiz. Kimdir yordam bergan, bir yaxshilik qilib qo'ygan. Yo'q, yo'qmi? Hammamiz o'zimizcha mustaqil. Yo'q, birodarlar. Vaqti kelgan yaxshilik muhtoj bo'lganmiz, birov yaxshilik qilgan. O'sha bir marta yaxshilik qilgan insonni, yaxshiligini unutgan insonni kim deymiz? Nima deymiz? Yaxshilik ko'rdingiz. Yaxshilik qildi, muammoingizni hal qilib berdi. Ancha sizga yordam berdi. O'sha insonni yaxshiligiga ko'z yumvorgan insonni kim deymiz? Nonko'r deymiz. U haqiqatan nonko'rdi. Endi bir marta insonni, bir marta yaxshilik qilgan insonni yaxshiligini unutib olishlik u insonni nonko'rligiga dalolat qilsa, bizlarni bir parchaligimizdan mehr berib issiqu sovuqqa ishonmasdan ko'z qorachig'iday asragan, avaylagan, bizlarni boqqan, loy changallab chang yutib boqqan otamizni, kechalari bedor bilmasdan, bedor bo'lib tinim bilmasdan katta qilgan onamizni yaxshiligini unutib yorgan farzandni endi kim deyish mumkin? Eting, kim deymiz? Abi Hurayra roziyallohu anhu hadis sultoni. Madinani hokimi safarga ketadigan bo'lsalar, shu kishini chaqirtirib, o'rinlariga hokimlikka tayinlab ketar ekanlar.
Ben safar gittim, ben hakimliği kıp durayım deyip şu kişinin teşekkür ederek geldi. Yani şu derecede bitti devletini, İslam memleketini, İslam devletini boşkaradıkken derecede salakiyet gibi bugün. Abu Hurayra radıyallahu anhu. Onalarımla bir uyda yaşarak geldi. Onaları bana bu konuda yatarak geldi. Uzları bu konuda yatarak geldi. Her günü irtebilen vahli turarak geldi. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Ona canım deyip salam vererek geldi. Her günü. Ostonaga boshlarini qo'yib assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu onajonim va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuhu bolajonim onajonim meni go'dakligimdan bir parchaligimdan katta qilib mehr berib yedirib ichirganligingiz uchun sizga Allohning rahmati bo'lsin onajonim desa bolajonim men keksaygan paytimda meni xizmatimni qilib meni birovga muhtoj qilmasdan menga mehr berganingiz uchun sizga ham Xudoning rahmati bo'lsin deb ona duo qilar ekanlar. Sizdan iltimos qilaman, onasi borlar. Shu so'zni bugun borib ayting, xuddi shu Abu Hurayrani onajonim, go'dakligimda menga mehr berib katta qilganingiz uchun sizga Xudoning rahmati bo'lsin deng. Yurak yorilib ketsa kerak bu so'zni eshitib. Oramizda birodarlar onasi dunyodan o'tganlar bor. Buni bu so'zni aytishlik endi umrini oxiriga nafasigacha nasib qilmaydi bu insonlarga. Aytadi, lekin javob qaytaradigan ona yo'q. Sizlarda bor shu ona. Shu qiyinmi shu? Shuni ayta olmaymizmi? Kalom-i Şerif'te dedi Hudayım, ota onen rıza, şunda rızayım, hayatta hemişe Resul-i Ekrem, ota onelerini tutup mukarrem, bulsen sen eğer cennet kastede, cennet seni onenini ayağı astede. Resulullah'ın hadisleri. Cennet soru yapbizu. Cennet kayırdeligini iti yaptılar. Sen, cennet sana onenini ayağı astı de. Ahir bu sözünü tekige yetersen, avvala onenini razı etersen dediler. Onenge kıl, onenge kıl, onenge kıl. Sonra otanga qil dedilar. Ona shuncha mehnatlarni qilib, bolasiga bor kuchini, bor quvvatini berib, ko'z qorachig'iday asrab avaylar ekanda, endi sizlardagi yigit bo'ldi endi. Sizlardagi yigit bo'ldi. Ba quvvat, belda quvvat, bilagida quvvat bor. Til gapirib turibdi, mayli 3-4 so'm pul topib turibdi. Endi ona bechora, bolam, shu yurgan o'rtog'ing yaxshi odam emasda, bu yaxshi bola emasda, bolam. Shu yaxshi odamlar bolasi emasda, qo'ya qol bolam. Bolam, mana shu qilayotgan ishing yaxshi emasda, shu ishni qilmay. E bolam, shu borayotgan joyingdan ko'nglim tinch emasda, shu bormasa nima deydi? Nimaga meni ishimga aralashtirasiz deydi. Deydimi yo'qmi? Mani işimge aralaşmayın dedi mi yok mu? Hocayın tuğuva geni şu makhir? Doğuşunu balan kıp götürdü o neden? Otadan balan kıp götürdü doğuşunu. Kaysi hukukka? Kaysi koydaki asasan? Bu işini kıladı? Fakat şeytanın tüzgen koydası asasan. Başka koydu yok şeriyette. Bundan başka Allah yolda, Resulullah yolda münakka koydu yok. Onayla da balen doğu gapirgan, otanga gap qaytargan, uni qilganini aytganini qilmasangan bo'laveradi degan faqat shaytonning yo'lidagina bor, do'zaxiylarning yo'lidagina bor. Islom yo'lida, payg'ambar aleyhissalomning shariat yo'lida bunaqa narsa yo'q birodarlar. To'y egalari bir paytlar uylangan. Mana kuyov bolani onalarga uylangan. To'g'rimi?
şu derecede dasturxon yozmagan bo'lishi mumkin. Lekin bola uchun yozyapti mana shu. Bor ne'mat qo'yib yozyapti. Kim uchun? Bola uchun. Mana oilali bo'lib, farzandli bo'lib ba'zi bir holatlarda kerak bo'lsa bolani kashasiga pul topolmayotganlar bo'lib qoladi. Yo'q bo'lib qoladi shu. Yoki pampersiga, yo'qdan kelin olib keling. Kaşa op geling, pampers ol. Vakti geledi o şey narsa pul bo'lmay qolishligi mumkin. Qanaqa vaziyatga tushgan biz? Qanaqa qiyin vaziyatga tushgan biz? Xotinning oldida xijolatmiz. Ha boqolmasangiz nima qilardingiz deydimi? Demagan taqdirda ichidan nima o'tayotganini biz bilmaymiz-ku. Balki undan battarlarini aytib turganmiz. O'lsa o'tak, erkak bo'lmay, ko'zim ko'r bo'lmasa senga tegarmidim deb o'tirgan bo'lishi mumkin. Biz bilmaymiz uni ichidan o'tayotganini. Har holda rozi emas-da. Ha bola katta bo'lgan sari uni xarajati ham katta bo'ladimi? Birortaylarni dadaylar shu yoshga chiqib, shu yoshgacha xarajat qildi, minnat qildimi qilgan xarajatini? Boshqa chekda yashaydigan o'g'il otani uyiga keptilar ziyoratga. Assalomu alaykum dedi, yaxshi tuzimiz ko'rishibdi ahvol. So'rashib bo'lgandan keyin bunda yelkani otaga o'g'irib teskari qarab cho'ntagidan pul olib sanayotganimiz shitillat pul sanayotganimiz. Bekitib otadan ha? Otadan bekitib. Voy sen xotindan bekit. Boshqadan bekit antta sani pulingga puling uchun o'rtoq bo'lgan, san olib beradigan aroqqa do'st bo'lgan o'sha alkashdan bekitsan pulni. Sen otangni ham bekitasanmi? Pul sanayotganimiz. Otasi aytdi, "Bolam, bu pulni menga berish uchun sanayapsanmi?" desa, "Ha, dada, sizga bir ehson hadiya qilmoqchiman, duo qilasiz." "Nech pul sanayapsan? Nech pul bermoqsan?" desa, "Ha, mana 1000 dollar duo qilarsiz," debdi. Ota aytibdi, "Bolam, menga bersang, sanamasdan bergin," debdi. "Chunki men shu bugungacha sanamasdan sarf qilganman senga," debdi. Qani otalar etinglar baraka topkunlar. Yozib qo'yganingiz bormi? Daftari, seyfdami, bir shkafdami, qayerda bor? O'g'lim palon yili palon cheslarda tug'ildi. Tug'ilishi bilan navorojdonni oldim 500 ming so'm. Adiyal oldim 120 ming so'm. Kasha oldim 90 ming so'm. Bitta mart bormi shu farzandiga qilgan xarajatini yozgan bir nokas ota bormi? Unaqa ota yo'q. Hiç vakası yok kambag'al ota ham bu iflosligini qilmaydi, farzandiga qilgan sarfini yozmaydi. Endi bizi otaga berayotganda sanaymizmi? Ko'rdingizmi farqimiz qanchalikligini? Otamiz bilan farzand o'rtasidagi qimmatni qanchalik? Ularni martligi yo o'zimizni pastkashligimizni o'rtasini ko'ringlar farqini. Ulfatchilik ko'p. Zo'r zo'r taomlar. Hozir masalan shaharda, bilmayman, yetlarda bilmayman, shaharga borsangiz, hozir zo'r zo'r restoranlar oldida eng oxirgi rusumdagi mashinalar istayankiga sig'may ketgan. Eng oddiyrog'i Nexia 3, Nexia 2 ham kam, Nexia 1 umuman yo'q. Matiz yo'q. Eng zo'r zo'r o'sha jiplar eng zo'r inamarkalar ashu yerda. Bundoq qarasaz, o'tiribdi-da ulfatlar. Osh bo'lsin, ye. Unga hech qanaqa e'tiroz yo'q. Men uni ko'ra olmasligimdan gapirayotganim yo'q, yo unga qarshiligim yo'q. Topibsanmi? Ye, haqqing bor. Faqat halolini ye, pokizasini ye, Xudo rozi bo'lganini ye. Haromini yema. Men shunga qiziqadigan. Lekin o'sha restoranda og'izga yoqadigan taomni sen nafsing bor ekan, xohlabsan, yiyapsan. Otangda, onangda nafs yo'qmi? O'sha taomni olib borib birga yesang bo'lmaydimi? Otang bilan. Ukangga telefon qilib qo'y. Uka, bugun kechki ovqatga harakat qilmanglar, men olib boraman o'zim, deb qo'ysa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ulfatchilik qachon tugaydi? Bugun yeydi, ertaga yeydi, ertasi kuni yeydi. Bir gün kemiği kalsaz o şey, paskeş kemedi ya deydi.
Nima ota onamiz tog'i yuboradimi? Ey bitta kattaroq narsada emas. Mana shu narsada, mana shu tarelkada tansiq taom olib borib oldiga qo'yilik. Qancha duo qiladi-ya, qancha rozi bo'ladi. Jizzaxda Abdulloh Hoji dada degan, Qori dada degan bir zot borlar. Hozir ham hayot, umrlari uzoq bo'lsin. Vallohu a'lam bir 90 yoshlar yo'q bo'lsa kerak. Borganda ziyorat qilamiz. Yaxshilab eshitib olinglar. Hozir shu ish bor, o'sha joyda shu amal bor. Uch mahal erta bilan nonushta, abedda tushlik, kechki ovqatda to'rtta farzandlari bor. Otalarini oldiga 6 xil kosada 6 xil ovqat qo'yib qo'yadilar. Qator terib qo'yadilar. Ikki qator qilib 3-4tadan 6ta kosada ovqat terib qo'yadilar. Mana guvoh. Allohga qasam bilan aytaman. Bir kosasini yarimini yeya olmaydi shu ozod. Bitta kosadagi ovqatni yarimini yeya olmaydi. 6 kosada ovqat qo'yib qo'yadilar. Har kuni yilunik koy. Qoraka labay qor dedi. Muncha ovqat yeyman dedilar. Muncha ovqat yeyman. Bu bolasi tushmagunlar qarang bular 6 xil ovqat qiladi. Hoj dedi duo qilavering, duo qiling. Erta Xudo olasa buni ko'radi bolalaringiz. Hozir o'sha yigitlarni 17, 15, 16 yashar bolalari bor. Otasidan ko'rganligi uchun endi boboga shunaqa xizmat qilyapti, ko'rib dotdingiz-da. Menga ham shunaqa farzandlar ber, shunaqa navoralar dot duvarasida ularni otasiga qilayotgan mehrini ko'rib. Ikki xil qo'yib qo'ydikmi oldilariga? Ikki xil necha marta qo'ydik qo'ygan bo'lsak? Bir yilda necha marta qo'ydik? Bir kunda necha marta qo'ydik? Ota-onang yo'ling yoritguvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am? Aslo o'xshamas ular do'stingga, hech qachon tiqishmas somon postingga deydi. Qoraga duo qiling. Ishim yurishmayapti. Qoraga duo qiling, safar ketyapman. Qoraga duo qiling, falon, qoraga duo qiling. Men aytaman, voy, baraka topkur. Duosi ijobat bo'lishligiga va'da qilingan ota-onang bormi? Borlar. Shularni duosini ol. Shularni duosini ol. Masjidga kelib qolishadi, yerdan bu yerdan muxlislarda hali kuni bir yigitcha kelib qo'lim o'pyapti. Oldida dadasi turibdi. Bolam dedim, men bu qo'lim bilan senga bir burda non bermaganman, bir so'm pul bermaganman, og'zingga bir luqma solmaganman. Sani yedirgan, ichirgan, kiydirgan qo'l mana bu qo'l bo'ladi. Bu qo'lni o'pkin deyapman. Mani qo'limni o'pma, mana dadangni qo'lini o'pkin. San hayotda bir obro' izzatga ega bo'lmoqchimisan? Qadrli inson bo'lmoqchimisan? Oshno og'ayningni oldida bir gaping gap, so'zing so'z bo'ladigan inson bo'lmoqchimisan? Boyvachcha bo'lmoqchimisan? Sog'lom bo'lmoqchimisan? Baxtli bo'lmoqchimisan? Otangni, onangni qo'lini o'pib duosini ol. Mashu meni eng yaxshi ko'rgan ukam mashu. Alloh rozi bo'lsin. Xudo uchun yaxshi ko'raman. Onalariga qilgan xizmatini men ko'rganman-da, alhamdulillah. Mehrini ko'rganman. Agar otalari, onalari bo'lganda hozir jon berardi, mana shu yigit jonini berardi. Yo'q endi. Bilasizmi? Sizlarda bor-ku. Telefon bor-a hammanglarda. Telefoni yo'qlar bormi ichinglarda? Kimda yo'q telefon? Hech kimda. Hammada bor, to'g'rimi? Xudoga shukr. Payg'ambarga, sahobiylarga bermagan ne'matni berib qo'ydi, uzog'imizni yaqin qilib qo'ydi. Mana shu telefoningizni kontaktida otangizni nima deb yozgansiz kontaktga? Qani aytinglarchi, nima deb yozgansizlar? Kontaktda bormi dadanglar? Kiritganmisizlar kontaktga? Kim deb yozgansizlar nomlarini? Dadam deganmisizlar?
Onaylar yozgan mısınlar? Vay uklu yapsalar mı? Kimge yapıyorum ben? Yozgan sizler de. Dadam digen var mı? Onam digen var mı? Hazır telefon kısız uşa kentekte. Kutaradı. Uşa kentekten telefon bosa kutaraz. Çünkü bor. Bir gün başımızga şundoq kun keladi. O'sha kontaktni umrimizni oxirgi nafasigacha kutamiz. Dadam degan kontaktdan telefon bo'lmaydi, onam degan kontaktdan telefon kelmaydi. Ertayu kech qayta-qayta qiling, agar o'sha kontaktga telefoningiz tushsa. Tushmaydi. Shundoq ekan, bularning qadrini bugun biling. Bugun yeting qadriga. Shuncha paytgacha ularga yetarlidan oshiq mashaqqatlarni oldilariga ko'ndalang qo'yib qo'ydik. Bugun otamiz bemormi? Bugun onamiz bemormi? Ularni bemor qilgan siz minamman. Siz minamman, boshqa hech kim emas. Farzandlar shundoq bo'ladilarki, dedilar janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, sog'lom otalarni dardman qiladilar, boyvachcha otalarni kambag'al qilardilar, quvnoq otalarni g'amgin qiladilar, tilini qisiq qilib qo'yadi. Shundoq bo'lsalar ham, bular ko'zlarini quvonchi, qalblarini mevasidir deganlar. Uchta narsa aytibdi. Sog'lom otalarni dardman. Bugun otamiz uxlolmayaptimi? Bugun otamizning oyoq qo'llari qaqshab og'riyaptimi? Bugun otamiz insult, infarkt, saxirmi? U baloni, u dardni olib bergan siz minamman. Boshqa hech kim emas, qo'shnining bolasi emas. Boyvachcha edi, zo'r topardi. Har xil ishlarga o'zimizni urib ko'rdik, o'zimizni o'tkurdik, bet ko'rdik, bizni orqamizni yopamiz deb otamiz borini sarfladi. Uylantiraman, o'qiting, birovdan kam bo'lmasin, to'yini qilib beray, mashina olib beray deb bor butini bizlarga sarf qildi. Bugun pensiyaga zo'rg'a yashab turibdi. Kechagunda gapni hech kimga bermayotgandi. Uy ishi qilib qo'ydik, bu ishi qilib qo'ydik. Otamiz bechora birortaga, "Hey, bolangga qarasang bo'lmaydimi?" desa, "O'zingiznikini biling," dedi. Tilni qisib qo'ydi. Kim qildi buni? Otamizning tilini kesib qo'ygan kim? Siz minamman, birodarlar. Xudo aytayapti-ku, shularni rozi qilasan, undan keyin men rozi bo'laman. Boshqa yo'l yo'q. Hech qanaqa yo'l bilan rozi qilamiz. Yo shu darajada zo'r ibodat qilyapmizmi? Taqvoda, xayolda, xushu huzurda o'qiyapmizmi namozlarimizni? Yo'q-ku. Namozni yotib turyapmiz xolos. Namozni shakli bor xolos. Namozimizning ruhi yo'q. Xohlaganingiz, xohlagan masjidda o'qingda chiqqandan keyin, "Ey birodar, imom domila birinchi rakatga qaysi surani o'qidi, ikkinchi rakatga qaysi surani o'qidi?" so'rab ko'ring. So'rab ko'ringchi. Aytolmaydi, chunki xayol yovvoyi kaptar bo'lib uchibdi. Jasad turibdi xolos masjidda, namoz safida. Bu namoz bilan qanaqa qilib Xudoni rozi qilmoqchimiz? Ertaga roza, kechagunda 3-4 yigitlarga aytsam, "Duo qilib turing, ro'zada tashavaraman" deydi. "Tashab bo'lsan ro'zada" dedim. Xuddi ro'zaga yetadigan bo'ldi, yashab yuraversang ro'zada, ro'zagacha yashaydigan, yashaysan degan vahiy kelgan deyadi. Ro'zada ro'zagacha hali 15 kun bor, hali sen ko'milasanmi, Xudo biladi. O'lib ketasan bilmaysan sen, jo'y ishonch bilan aytayapsan. Ro'zada tashaganlar qana qilib tashayapti? Qana qilib tashaydi tashaganda? Erta bilan saharlikda halol nozik ne'matlarni paqqos tushiradi, quyuq suyuqni qiladi. Og'izni yopishdan oldin, niyatdan oldin sigaretni filtrigacha so'rib shimadida. Nosvoy chekadigan nosni chekib oladida. Qarasa, ozgina bor, niyat qiladigan paytgacha soatga qarab nosni shimib o'tiradida. Vaqt bo'lgandan keyin undo tupurib og'izni chayqab, "Navaytu an asuma shahri Ramazon min as-subhi ila al-maghrib." Alloh onun bir saat yuradı, çekmeydi. Keçkurun iftarı bu narsa azıgı yeterdi gitmez. Halal narsanı yer yemez. Yani ketiden bayağı sigaret çekken sigaretini çekiyordu. Nasıl bir çekiyor mu? Şu mu? Biz arı rozete taşıganımız şu mu? Şunu akı taşamakçı mısın? Kimge gereği münaka roze?
qayerda va'da bor, shunaqa ro'za tutur, qabul qilaveraman degan qayerda bor? La'allakum tattaqun, sizlar taqvodor bo'lishinglar uchun men sizlarga ro'zani farz qildim deb turgan bo'lsa-yu, qani taqvo? Shu amal bilan biz Xudoni rozi qilamizmi? Qila olmaymiz. Ota-ona rozi bo'ladi, undan keyin Xudo rozi bo'ladi. Oson yo'lini Xudo ko'rsatdi. Ro'za yaqinligi uchun boyagi suhbatimni hozirgi ro'za haqidagi gapimni bitta narsa bilan yakunlamoqchiman. O'zi umuman gapimni to'xtatmoqchiman. Muhammad Akif rahmatullohi alayh Safahot degan asarlarida bir hikoya keltiradilar. Alkash bir umr ichgan Alkash aroqni tashabdi, tavba qildi. Tavba qildim, ming la'nat bo'lsin senga. Senga o'rgandim, mahallada katta kichik o'rtasi, qarindosh urug' o'rtasida zarracha qadrim yo'q. Xotin ketib bo'ldi. Ishdan haydaldim. Sağlığım yok. Lanet olsun senge. Taşadım, tövbe kıldım. Özüge söz beribdi. Keçkurun o mahalleden kirip gelirken, mahallede Vinovatka dokon satadırken, dokon borarken, özüge zeytirken, yo sen söz bergen sen, taşagen sen, kaytip içmeymen digen sen, erkeksen ki, sözünde durmuyorsan mı? Sözünde cevap vermiyorsan mı? Özüge özü yapırıp, esletip, nasihat kıp gelirken, qadami yo'lda xayoli Vinovatka do'konda o'tib ketar ekan do'konning oldidan 20 metr o'tgandan keyin ha sen bergan va'dangni ustidan chiqding so'zingni bajarding endi buni mukofotiga qaytib ichmasang bo'lmaydi qaytib ichar ekan Muhammad Akif rahmatullohi aytadilarki erta bilan saharda halol nozi ne'matlarni yeb ketidan sigaret bilan nosvoy bilan og'iz yopib, kechqurun halol narsa bilan og'iz ochib, halol narsalar yeb ketidan nosvoy sigaret chekkan insonni, ro'zadorni o'sha alkashdan nima farqi bor deyapti. Farqi bormi? Farqi yo'q birodarlar. Farq bo'lsin. Taqvoni ushlanglar. Yozsinglar hali hayot oldinda. Taqvoni ushlanglar. Alloh taborak va taolo inna akramakum indallohi atqokum Allohni huzurida eng Allohga yaqin bo'lganinglar taqvodorlaringlardir degan. Boshqa yo'l bilan Xudoga yaqinlik qilib bo'lmaydi, yaqiniga yo'la bo'lmaydi birodarlar. Namoz bilan, roza bilan taqvoni ushlash kerak. Ana undagina bizlarni hayotimizdagi barcha amallarimizdan, xatti-harakatlarimizdan namoz o'qisak ham ro'za tutsak ham, zakot bersak ham, birovga xayr ehson qilsak ham, ota-onamizga xarajat qilsak ham, ota-onamizga xizmat qilsak ham, uyimizga, bola-chaqamizga narsa sotib olsak ham, akamizga yordam uka lazzat olasiz. Xudo rohat beradi o'sha amallardan. Bo'lmasa ovora bo'lmang. Shayton bo'g'ib yotaveradi mana shu tippazlar. Uy, nima, bitta sanmi? Bitta san bularga berishing kerakmi? Mana shunaqa qilib qo'yadi shayton. Shuning uchun shaytondan aloqani uzadigan inson Xudo bilan aloqani mustahkam salomalik bog'layman degan faqat taqvo ushlasin. Boshqa gap yo'q, boshqa yo'l yo'q birodarlar. Og'zingizda sigaret bilan, og'zingizda nosvoy bilan bir kunda 5 mahal emas, 50 mahal namoz o'qimaysizmi? Sizni namozingiz sizni shu chekishdan qaytara olmayaptimi? Arzimagan shu gunohdan qaytara olmayaptimi? Bu namozingiz sizni do'zaxdan ham qaytara olmaydi birodarlar. U bekorga o'ningan. Favaylul lil musallinalar namozxonlarga vayl bo'lsin deyapti Xudo taolo. Do'zax bo'lsin deyapti. O'zingizni o'z aldamang birodarlar. Ota-onangiz bormi? Bugun Abu Hurayra radhiyallohu anhu ni ota-onalariga qilgan muomalalarni qiling. O'sha siz meni go'dakligimda qandoq katta qilib mehr bergani bo'lsangiz sizga Allohning rahmati bo'lsin deng. Shuni har kuni odatingizga, muomalangizga kiritib oling shu narsani. Erta bilan ishga ko'chaga ketishda qo'llarni o'pib duo qiling deng, kechqurun kelganda qo'llarni o'pib duo qiling deng. Alloh taborak va taolo uning va'dasi haq, ota-onang yo'ling yorituvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun neyram. Duo go'ying bormi? Tamom, yo'lingni Xudo taolo shunaqa ravon, barakotli qilib qo'yadi. Birovga muhtoj qilmaydigan qilib qo'yadi. Birovdan qarz so'ramaydigan qilib qo'yadi.
Birodarlar, men shuni ushash kerak, mahkam ushash kerak.